Assalomu alaykum azizlarim, do'stlarim, meni uzoq yaqindan kuzatib o'tirgan hurmatli opa-singillarim, hammanglar yaxshimisizlar? Sog'lig'ingizlar yaxshimi? Qiynalmayapsizlarmi? Kayfiyatlar ko'taringlar, bugun kuningiz xayrli o'tsin. Uzr so'ramoqchiman avvalambor. Ancha vaqt perirov bo'ldi stranichkamda. Rosa ham bu poddержкаga chiqdinglar, Alloh rozi bo'lsin. Alhamdulillah, shukr qilaman. Dushmanimdan ko'ra do'stim juda ham ko'p, mehribonlarim ko'p. Avvalambor men o'zimga hech kimni dushman deb hisoblamayman, lekin ko'ra olmaydiganlar, yoqtirmaydiganlar juda ham ko'p. Alloh ularga ham insof bersin deb qolaman. Nima demoqchiman? Insonning hayotida har xil og'ir, yengil, past baland, bir kun baxtli bo'lsa, bir kun g'amgin bo'lamiz ekan, har xil kunlarimiz bo'lar ekan. Depressionniy состояние, stressovый состояние insonda har xil kun bo'lgan sabab vaqtida sizlar uchun videoroliklar ololmaganim uchun, xatlaringizga vaqtida javob bera olmaganim uchun uzr, kechiringlar meni. Xudo xolasa mana endi o'zimga kelib oldim. Alhamdulillah, shukr, ishga qaytdim. Endi inshaalloh har doimgidek sizlarning xizmatingizlardaman. Sizlar uchun kerakli maslahatlar qo'limdan kelgancha har bir savollaringizga javoblar berishga harakat qilaman. Bugungi video roligim, bugungi kundan boshlaymiz. Ertalabda ishga kelsam, bir juda ham chiroyli qiz o'tiribdi. Lekin ikkita qo'li ikkita yanog'ida, ya'ni yuziga qo'yib olgan, batni disklar bostirib olgan, qo'rqib ketdim. Yig'layapti. Bu nima ahvol? Tinchlikmi deb hol ahvol so'rasam, yuzimni kuydirib oldim dedi. U kuyganini ko'rsam, xuddi qo'limizga, например, choy, qaynoq suv to'kilib ketadi, shunaqa holat, qip-qizil bo'lib, yallig'lanib kuyib qolgan. Nimada kuydirding, qaynoq suvda kuydirdingmi desam, yo'q deydi. Aytib o'tmoqchiman, juda ham ko'p opa-singillarimizda tushunmaydiganlar ko'p bo'ladi. Например, magazinlarda, koreyski kosmetik sotadigan joylardan gelda umuvaniya xarid qilishadi-da. U gelda aslida u gel qak sovun qatori yuz yuvish uchun chiqarilgan narsa, chiqarilgan mahsulot. Ko'pchilik tushunmagan holda shu gelda idishlari chiroyli bo'ladi, albatta qo'liga sig'sa kremobrazni bo'lib tushadi, besvetni bo'ladi albatta, i ko'pchilik tushunmasdan shuni yuziga surtib yuradi. Ya'ni ertalabda turganimizda yuzimiz yumoqchi bo'lib sovunlaymiz, sovun surtamiz, sovunimizni yumasdan ketdi degan tushunchaga ega bo'lamiz, agar o'zbek tilida, xalq tilida tushuntiradigan bo'lsam. Xullas, shu qiz tushuntirishi bo'yicha yuziga tonalni qo'yib krem qo'ysam yaxshi singmayapti, shu geldan surtib tonalni ustidan qo'ysam tonalimni tiniq qilib chiroyli singdirib berdi deb menga tushuntirdi. Singdirib bergan, singlimiz chiroyli qilib tonallar qo'yib, bo'yanib, ko'chaga chiqqan, oftoqga chiqqanda albatta bizni Qirg'izistonimiz, O'zbekiston, Tojikiston, bizni Aziyada ultrafiolet eng kuchli bo'ladi, oftoq kuchli bo'ladi. Shu sabab oftoqga chiqqanda albatta sovun surkab chiqib ketsa qanaqa holatga keladi? Quritib yuboradi, yorib yuboradi, kuydirib qo'yadi. Ajoqovi sastayaniga kelgan. Bu ajoqovi sastayaniyani ertalabdan beri achishganiga chidamasdan tinmasdan suvni qo'yib bostirib, shunaqa holat juda ham ko'p bo'ladiki, shu yuzi kuyib qolib achishganiga chidamasdan birin-ketin har xil videolar ko'rishib, har xil roliklar ko'rishib, birin-ketin ustim-ustun har xil mas surtishadi, samolechenie bilan ko'p zanimatsiya qiladi bizikilar. Kim nimani aytsa, hammasini qo'yib ko'rishadi. Iltimos qilaman. Именно biz shu ikkita yuzimizni, shu ko'zimiz tagiga tushgan dog'imiz eng ketishi qiyin bo'lgan dog'. Agar sizlarda ham biron bir tanishinglar, например, azot bilan kuyib qoladiganlar bo'ladi, haligi ustalarda antifriz chachirab ketib kuyib qoladigan holatlar bo'ladi. Povar opa-singillarimizda, masalan, montqosxonda ovqat pishirish ekanda parda kuyib qolgan holatlar bo'ladi. Tandirda kuyib qolgan holat bo'ladi. Bizda kuyib qolishi osonda xullas. Shunaqa sastayaniyalar bo'lsa, faqatgina Pantenol krem nanich. Kunduz kuni SPF krem, boshqa hech nima ishlatmaymiz. Agar tirtiq bo'lib, ajoq bo'lib, dog' bo'lib qolishni xohlamasak, faqat shu ikkala kremdigina iste'mol qilamiz, ishlatamiz, ya'ni. Yana bir marta qaytarib o'taman. Kuyib qolsak, kosmetikadan yuzimiz kuysa ham, parda kuysa ham va boshqa ajoqovi sastayaniyalar bo'lsa, iltimos nanich
или бипантен крем, или пантенол крем күндіз күні SPF защита болан юрамыз.